Obodla fazli mahalla yurt ko'rgan. Ushbu shior barchani bir maqsad sari jipslashtirdi. Navro'z olam arafasi har yili o'tkazilishi an'anaga aylangan umum xalq hasharida hamma soha vakillari faol ishtirok etdi. Qashqadaryo viloyati avtomobil yo'llari boshqarmasi xodimlari ham Qarshi shahri obodligiga munosib hissa qo'shdilar. Bugun umum xalq xayriya hashari o'tkaziladigan kunda bizning boshqarmamiz tasarrufidagi 1500 dan ziyod ishchi xizmatchilar hasharda ishtirok etishmoqda. Ular hasharda avtomobil yo'llari yaqasida har xil turdagi mevali, manzarali ko'chatlarni ekish ishlarida ishtirok etishyapti. Bundan tashqari hovlilarni tozalash, obodonlashtirish ishlarini bajarishmoqda. Xalqaro ahamiyatga ega mahalliy yo'l yoqalari ko'kalamzorlashtirildi. Qayrag'och, Pavloniya singari 2000 dan ziyod manzarali daraxt ko'chatlari o'tqazildi. Bu ezgu qadriyat sabab borliq yoshargandek bo'ldi go'yo. Hozir 1.5 ming odam qatnashyapti. Hamma joyga hozir ko'kalamlashtirish, obodonlashtirish ishlarini olib boryapti. Har bir joylarni oqlab, ko'klab, bir chiroyli holga keltiryapti bu hasharda. Prezidentimiz aytganlaridek har bir fuqaro bu mening uyim, bu mening mahallam, bu mening vatanim deb yashamog'i lozim. Ushbu fikrga izohning hojati bo'lmasa kerak. Agar bu so'zlarni kundalik shiorimizga aylantira olsak, mamlakatimiz yana ham chiroy ochib, ko'rkamlashib boraveradi.